Kenskiyda obyektimizga kelganmiz. Patolog ishlari ham xudo xohlasa bitib bo'lgan. Figuralarga bu yoqda умный dom qilganmiz, keyin вытяжной sistemalar ham qo'yilgan. Bu yoqda общий санузел. To'g'rida детский. Bu yoqda bitta спальный. Санузел bilan birga kafelarimizni shayqallarga baho berib qo'yasizlar. Bu yog'imiz esa master спальный. Bu yoq garderob. Bu yog'i санузел. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, sizlarni ham uylarni shunaqa chiroyli qilib bitkazib beramiz.